Buxoroda ham so'nggi yillarda turizm sohasi viloyatning driver yo'nalishlaridan biriga aylanib, hududning turizm salohiyati bir necha barobarga yuksaldi. 829 ta madaniy meros obyektlari qayta joziba kasb etdi. Bir vaqtning o'zida 10 mingga yaqin mehmonni o'z bag'riga olishga qodir 184 ta mehmonxona faoliyati yo'lga qo'yildi. Transport logistika xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha yangi infratuzilmaga asos solindi. Prezidentimizning Buxoroga bo'lgan tashrifi doirasida berilgan topshiriqlar asosida bu boradagi ishlar ko'lamini yanada kengaytirishga kirishildi. Raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, mana shu oxirgi 6 yilda mana Buxoro misolida oladigan bo'lsak, mana joylashtirish vositalari 5 baravarga o'sdi. Birgina 2022 yilni o'zida 100dan ortiq katta kichik joylashtirish vositalari, mehmonxonalar, mehmon uylari, hostellar, B&B demak kategoriyadagi mehmonxonalar va shu bilan birga kvartiralar Airbnb demak joylashtirish vositalari 100dan ortiq demak faoliyati yo'lga qo'yildi. Undan tashqari mana transport vositalarini oladigan bo'lsak, bu 10 baravar oxirgi 6 yilda 10 baravar ko'paydi. Endi faqatgina ziyorat turizmi emas, gastronomik, ekstremal, tibbiyot, sahro turizmi kabi yo'nalishlarni rivojlantirish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Romitan tumanidagi Bo'ron tepa qo'rg'oni yonida joylashgan sayyohlar dam oladigan maskani misolida izohlaydigan bo'lsak, Varaxsha massivida joylashgan qadim yodgorlik bugun turizm rivojida yangi sahifa ochganini ko'rish mumkin. E'tiborli tomoni, o'z zamonasida qo'rg'on sifatida faoliyat ko'rsatgan ushbu ko'hna obidani tomosha qilish, cho'l sharoitida o'zini o'tmishdagidek his qilish uchun sayyohlarga yana bir qulaylik taqdim qilindi. Endi mehmonlar bu maskanga vertolyotda borishlari, Varaxsha atrofidagi yodgorliklarni yuqoridan turib tomosha qilishlari mumkin. Buxoro viloyatida Buxoro Desert Oasis and Spa majmuasida vertolyot turlarini tashkillash masalalarini ko'rib chiqmoqdamiz. Boshlang'ich etapda men o'ylaymanki, dam olish kunlariga mo'ljallamoqchimiz. Dam olish kunlarida o'zingiz bilasiz, mahalliy turistlar hamda ko'plab mahalliy ichki turizmda kelayotgan mahalliy o'zimizning fuqarolarimiz bu maskanga kelib dam olishadi. Shu dam olgan paytlarda shu vertolyot turlaridan foydalanishlari mumkin. 10-11 asrlarda gullab yashnagan maskandan Xorazm va Samarqand shaharlariga vertolyot va samolyot reyslari yo'lga qo'yilishi rejasi esa yana bir katta yangilik desak xato bo'lmaydi. Turizmni faqat bir kunga emas, 2-3 kunga qolib ketadigan darajada mana shu yerda ularni imkoniyatlarini hammasini barchasini yo'lga solishni bizga topshirib berib o'tdilar. Mana kuni kecha men o'zim ham hurmatli prezidentimiz bilan gaplashganimizda mana shu vertolyot, samolyot, parashyut, ekstremal turizmlarni tashkil etish bo'yicha rejalarimiz borligini aytdim. Kelajakda mana shu yerdan mana Xorazm, Samarqand chorrahasini qilish niyatimiz bor. Bunday tashabbuslar albatta davlat rahbari ta'kidlaganidek, xizmatlar ko'rsatish sohasining o'zidayoq yangi ish o'rinlarini yaratilishiga asos bo'ladi. Eksport ko'lami ortadi. Boshqa tadbirkorlik subyektlarining faoliyatini boshlash uchun asos vazifasini o'taydi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.